Pozitsiyamiz yana sotuvga keldi. Aynan bu modelimiz sotuvda juda yaxshi amalga oshirgan. Buni 5 taligini sotganmiz, lekin 6 oy olib kelib qo'yganmiz. 0.5 kadrda olganimiz uchun kichkina tuyulayotgan bo'lishi mumkin, lekin juda gabariti katta. 310 сакадский balonlarda orqa bagajniklar temirli bo'ladi. Bu yon anaqa akkumulyator qo'yilgandan keyin tormoz bosganda bu yeri hamda bu yerlar yonadi. Kalitdonli Husanboy, kalitdon orqasini oching. Bundan tashqari понижный bor mana. Понижный bor. Понижный nimaga ishlaydi degan odamlar uchun kattaroq нагрузка da yuklaganlaringdan keyin понижный tortib bersang, motorga нагрузка kelmaydi, umri uzoqroq bo'ladi. Orqa bagaj sig'imi esa 150 kilo. Odamdan tashqari 150 kilo, 150 kilo sig'dira oladi. Undan tashqari cho'ntaklari bor, telefonda USBlari, suv qo'yadigan joy, bitta, ikkita, uchta, to'rtta tormoz схема. Задний, uchta скорость, фонарь включатель, tablo, oldi temir setka, egatar orqa temir setka, temir qanotlarida mana yangi nol пробег, bahilarcha turibdi, skuterimiz yurmagan, oldi жидкость tormozli, oldi жидкость tormozni ham qo'ymoqchi bo'lsang, qolgan modellarga kamida 50 dollar, 100 dollar расход qilishga to'g'ri keladi. Bu modelimizni bizda naqd savdo orqali bo'lib to'lashlarsiz naqdga sotamiz xolos. 650 dollarga olsalaring bo'ladi. Bo'lish narxi, kam ko'stlari yo'q. Доставка xizmatlarini ham kelishtirib beramiz. Vodiy bo'yicha, Toshkent bo'yicha. Vodiy, Toshkent bo'yicha доставка puli oldindan, skuter puli olgandan keyin. Yoshi katta odamlar uchun shu model tavsiya beramiz. Nima uchun degan akalarimiz uchun aynan bu modelimiz, akalar, amortizatorli bo'lgani hisobiga yumshoq. Bunaqangi modellarimiz ham bor. Risollilar tavsiya bermaymiz. Bu lekin yumshoq mana. Mana yangi telefon. Voy janavor. Turlashlar juda zo'r. Oyoq tormozlar juda удобный joyga qo'yilgan. Qo'l tormoz ham ishlaydi. Ikkita жидкость tormozli, oyoq tormoz, uchta tormoz. Cho'ntaklari bor. Eng original brend. Aynan bu modelda 3 xil pozitsiyasi bor. Bizda 600 dollarlik 5 ta akkumulyatorli, bu 6 ta akkumulyatorli. Hozir bir zaryadda bilan 40 kilometrdan 100 kilometrgacha yo'l bosadi. Xo'p. Tezligi esa 35 tashkil qiladi. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsang, ishdan bitkazib beramiz. Ha. Ha. Omala kelgan akalar вообще go'zallar. Mana. Ma'lumotlar ham. Kimga qiziq bo'lsa, 90 143 48 48 nomerimiz. Adresimiz Marg'ilon, mana metan заправка, Langar Asfalt. Telegramda lokatsiya yozib qo'ysang, bunaqangi motorollarimiz ham bor. Har xil turdagi запчасть larimiz bor. Kimga nima xizmat kerak bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar mana. Nima запчасть kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kaska deysizlarmi, motor deysizlarmi, зарядчик deysizlar, korpus, ballon, hamma narsamiz bor akalar. Aloqaga chiqinglar, ishlarni bitkazib beramiz. Sobirliklar.